Hurmatli aka-ukalar, bizada akfa будка, akfa eshik rom, поручка dan tashqari снос xizmatlarimiz ham bor. Uylarni remont qilayotgan bo'lsanglar yoki yangi uy oldinglar, yaxshi niyatda proyekt sizlarga yoqmadi, biz yashamoqchisizlar, bizga aloqaga chiqsanglar, o'zimiz borib chiroyli narxlarda narxlab, demontajlargacha qilib, o'zimiz olib chiqib ketamiz. Misol uchun, mana bunaqa parketlar, shunaqa rom, eshik, профнастил, котёл, vanna, стройматериал ga doir nimaiki bo'lsa, o'zimiz sotib olib, sizlarga chiroyli narxlarda qilib, demontajlargacha o'zimiz qilib olib chiqib ketamiz. Kimda shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, uylarni remont qilayotgan bo'lsanglar yoki biz yashamoqchi bo'lsanglar, aloqaga chiqsanglar, o'zimiz borib chiroyli qilib ishinglarni bitirib beramiz. Siz nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Rahmat, sog' bo'lasizlar.